Xalqaro press-klubning navbatdagi mavzusi O'zbekistonda so'z va matbuot erkinligi hamda ommaviy axborot vositalarini rivojlantirish jarayonlariga bag'ishlandi. Anjumanda soha vakillari bilan bir qatorda parlament a'zolari, elchilar, tegishli vazirlik va idoralar hamda xalqaro tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi. Unda qatnashchilar so'nggi yillarda so'z va matbuot erkinligida kuzatilgan o'zgarishlarni tahlil qilishdi. Butun davlat organlari tizda axborot xizmatlarini tashkil etdik. 200 bitta tuman va shaharda hokimliklarda birinchi marotaba matbuot xizmati joriy etildi. Bizda to'g'risi nodavlat ommaviy axborot vositalari jadalroq rivojlanyapti va ular davlat organlari matbuot xizmati oldinga ketyapti. Buni ham aytishimiz kerak. Bizni blogerlarimiz, mana bosma ommaviy axborot vositalari, elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi deysizmi, oxirgi yillarda mamlakatimizda katta auditoriyaga ega bo'lgan qariyb 290 ta xususiy va idoraviy internet nashrlari tashkil etildi. Anjumanda ishtirokchilar sohadagi bu kabi ijobiy o'zgarishlar bilan birga muammoli masalalarga ham e'tibor qaratishdi. Bugungidek noaniqliklar ko'p davrda matbuot erkinligi juda muhim. Jurnalistlarni ochiq ma'lumotlarga ega bo'lishlari uchun ularning mustaqil faoliyat yuritishini qo'llab-quvvatlash lozim. Aytish kerakki, sohada hali ham senzura yo'q emas. Endi hukumat matbuotni o'zi uchun xavf-xatar deb emas, hamkor sifatida qabul qilishi maqsadga muvofiq. Biz bilamiz, so'z erkinligi bu hamma narsani ayta olish, xohlagan narsasini ayta olish degani emas. Bu eng avvalo bu mas'uliyat. Buni jurnalistlar ham, blogerlar ham hammasi his qilib turishibdi. Davlat idoralari ham hozir tushunish kerak, jurnalistlar ularni dushmani emas. Biz ham masalan rivojlangan davlatda yashash istaymiz va agar biz hozir muammolarni ko'tarmasak, bu muammolar hech qachon hal bo'lmaydi. Xalqaro press-klub davomida soha mutaxassislari so'z va matbuot erkinligini ta'minlash, ommaviy axborot vositalarini rivojlantirish bo'yicha fikr-mulohazalar bilan birgalikda takliflar ham bildirishdi. Bugungi O'zbekiston sharoitida cheklovlar to'g'risida kamroq gapirishimiz kerak deb o'ylayman, chunki cheklashga juda ustamiz. Shu paytgacha buni juda ham zo'r uddalaganmiz. Endi bugungi kunda o'ylaymanki, biz huquqni ta'minlash to'g'risida ko'proq gapirishimiz kerak. Chunki hozir mana aytib o'tildi, blogerlarimiz ham aytayapti, nodavlat televiziyani aytayapti, hamma tayyor emas deyishyapti. U yoki bu davlat organida yagona yondashuv yo'q deyilyapti. Mana shularni biz shakllantirsak, aynan ularni mas'uliyatini oshirsak, o'ylaymanki, bugungi kundagi eng asosiy bu yoqdagi dialog yaqinlashadi, bu yoqdagi muloqot, bir-birini tushunish yana ham yaxshilashadi. Biz qay darajada xolislikni saqlay ololsak, bu blogerni o'zining imijiga, ya'ni faqat xolislikdan uzoq bo'lgan, bir tomonlama, neobjektiv nima deydi, fikrlar bilan chiqayotgan blogerlari iste'molchini o'zi belgilab qo'yaveradi. Uni o'qishdan chekinadi, uni gapini ta'sir kuchi yo'qoladi, lekin doimo subyektiv yoritib kelayotgan, huquqiy asoslar bilan yoritayotganlarni ovozi ham balandroq eshitiladi, jarangdorroq eshitiladi, uni auditoriya ham hurmat qiladi. Maqsadimiz o'sha auditoriyaga aytganimdek, sifatli, qonuniy, mualliflik huquqi buzilmagan telemahsulotlarni yetkazish. Biroq ko'rib turibmiz, hammamiz guvoh bo'lib turibmiz, media makonda, masalan, o'g'irlangan kontent ham juda ham ko'p. Masalan, UzReport TV kanali pandemiya paytida, masalan, xorijiy telekanallardan COVID-19 bo'yicha filmlarni sotib olib, namoyish qilish uchun dublyaj qilayotgan vaqtimizda bir necha telekanallar bizdan oldin ularni o'g'irlangan versiyasini efirga berib yuborishga ham ulgurdi. Agar biz jamiyat rivoji, o'sha davlatimizni xalqaro maydondagi obro'si, imijini o'ylaydigan bo'lsak, telekanallarimizda faqat mualliflik huquqi himoyalangan telemahsulotlarni ko'rsatishimiz kerak. Davlat meni nazarimda shu yerda o'z so'zini aytishi kerak va o'sha ijtimoiy yo'naltirilgan telekanallarni qo'llab-quvvatlash kerak deb hisoblaymiz. Nihoyatda muhim xulosalardan biri ma'muriy tazyiq ishlamaydi hozirgi kunda. U aksi natijani keltiradi. Biz siyosiy ish olib borishimiz kerak. Shu bilan birga to'g'ri aytildi bu yerda o'yin qoidalari bo'lish kerak. Mana Xushnudbek to'g'ri aytdi, bu yerda qoidalarni biz rioya qilishimiz kerak. Shu jumladan Gulnozaxon aytgan intellektual mulk, shu jumla jurnalistlarniki, bu nihoyatda muhim masala. Ta'kidlandiki, sohaga oid barcha munosabatlarni aniq va to'g'ri talqin qila oladigan qonunlarni ishlab chiqish va mukammallashtirish lozim. Bu yerdagi asosiy muammo bizda informatsion vakuum, bo'shlik bo'lishi kerak emas. Agar bu shu vakuum paydo bo'lsa, u albatta noprofessional, noto'g'ri qandaydir manbalardan to'ldirilishi mumkin. Buning uchun men juda qo'llab-quvvatlayman bu aytilgan fikrlarni. Har bitta vazirlik, har bir hokimiyat organida ta'sis etilgan press kotibiyatlarining faoliyati batamom o'zgarishi kerak. Ular
to'g'ri axborotni jurnalistlar bilan do'st sifatida qarab, ularga mana Gulnoza to'g'ri aytdi, bu narsalarni bevosita shu axborotni berishni o'z burchi deb bilish kerak. Xalqaro press-klub bundan keyingi faoliyatida tizimli ravishda kamida oyda bir marta hukumat organlari va jurnalistlar o'rtasida muloqot tashkil qilishni yo'lga qo'yadi.